Assalomu alaykum, siz BBC O'zbek xizmatining Moskvadan tayyorlanayotgan dasturini ko'ryapsiz. Ko'plab davlatlar qatori Rossiyada ham bu yilgi Ramazon oyi karantin sharoitida o'tkazilmoqda. Mamlakatning ko'plab hududlarida masjidlar deyarli bo'sh. Moskva shahri va viloyati masjidlarida imomlar taroveh namozlari hamda xatmi Qur'on o'qishmoqda. Qolgan ko'p sonli musulmonlar esa uyda ibodat qilishmoqda. Shunday vaziyatda rossiyalik musulmonlar internetdan foydalanishda yangi bosqichga o'tishdi. Xatmi Qur'on 24 soat jonli efirda o'qilmoqda. Taroveh namozlari va ma'rifiy video dasturlarining onlayn uzatilishi yo'lga qo'yilgan. Xayriyalarning katta qismi va muhtojlarning murojaatlari ijtimoiy tarmoqlar orqali yig'ilmoqda. Iftorliklarni muhtojlarga yetkazishda esa dastav kesh bermoqda. Ramazonning ilk kunida Rossiya muftiylar kengashi epidemiologik vaziyat tufayli 20 milliondan ziyod rossiyalik musulmonlarni uyda ibodat qilishga chaqirib, bu muborak oyning asl qadriyatlarini eslashga va bu murakkab vaqtda yaqinlariga yordam berishga da'vat etdi. Ramazonni Alloh tomonidan bizga yuborilgan sinov kabi qabul qilishimiz kerak. Gohida sog'lik, hayot, ish va farovonlikni bizga kim berganini unutib qo'yamiz. Bugun tafakkur qilishga, o'tmishga nazar tashlashga va kelajakka qarashga imkoniyat bor deya murojaat qildi Rossiya muftiylar kengashi rahbari Shayx Ravil Gaynuddin. Moskva muftisi Ildar Alevdinov: dunyo o'zgarmoqda, hayotimiz o'zgarmoqda va biz yangi sharoitlarga moslashishga majburmiz, dedi bu yilgi Ramazon haqida. Taassuf bilan aytamizki, bu yil masjidlarimizda taroveh namozlari o'tkazilmaydi. Bir oy davomida minglab turli millatlar va dinlar vakillarini jamlagan Ramazon chodirimiz ochilmaydi. Ammo bu barcha cheklovlar yaxshilik uchun, insonning sog'ligi va hayotini saqlash yo'lida qabul qilinyapti, dedi muftiy muborak Ramazon kirishi munosabati bilan musulmonlarga qilgan tabrik murojaatida. Moskva muftisi Ildar Alevdinov: dunyo o'zgarmoqda, hayotimiz o'zgarmoqda va biz yangi sharoitlarga moslashishga majburmiz, dedi bu yilgi Ramazon haqida. Shu tariqa Ramazonning birinchi juma namozi Moskva jome masjidida o'qildi va Rossiya din ishlari boshqarmasi hamda muftiylar kengashining rasmiy saytlari ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida onlayn efirga uzatildi. Moskva jome masjidida o'qilayotgan Qur'on din ishlari boshqarmasining YouTube'dagi kanalida har kuni kecha va kunduz jonli efirda uzatilmoqda. Bu jonli efirlar dunyoda koronavirus tarqalishi munosabati bilan Allohga murojaat shaklida 17 mart kunidan buyon to'xtovsiz berib borilmoqda. Rossiyadagi o'zbekistonlik muhojirlar uchun Ramazon oyini o'tkazishning o'ziga yarasha qiyinchiliklari va xursandchiliklari bor. Rossiyaning turli hududlarida saharlikdan iftorlikkacha bo'lgan vaqt 17-20 soatni tashkil etyapti. O'zbekistonliklarning eng katta qismi joylashgan Moskvada esa 18 soatdan roza tutilmoqda. Har yili muhojirlar kuniga 12 soatlab og'ir sharoitlarda ishlashi musofirlikda roza tutish mashaqqatlarini yuzaga keltirishini bildirishar edi. Bu yilgi qiyinchilik har yilgidan boshqacha. Karantin sababli ko'plab muhojirlar ishsiz qolishgan. Oziq-ovqat mahsulotlari va kundalik ehtiyoj mollarini sotib olishga, kvartira ijarasini to'lashga pullari yo'q. Biz ishsiz va pulsiz o'tirgan, shunday vaziyatda roza tutayotgan bir necha muhojirlar bilan suhbatlashdik. Ishlayotgan hamyurtlari ularga yordamlashayotgani, oziq-ovqat mahsulotlari yetkazish bilan qo'llashayotganini bildirishdi. 12 kishi bir uyda yashaymiz. Martning oxiridan buyon ishsizmiz. Aprelning o'rtasiga kelib pullarimiz ham tugadi. Biroz qiynalib qolgandik. Roza boshlanganidan beri hamyurtlarimiz tinmay yo'qlab turishibdi. Kunora oziq-ovqat mahsulotlari keltirishyapti. Hammamiz ularni duo qilib, bu kunlar tezroq o'tishini Xudodan so'rayapmiz, deydi Farg'onalik Mahmud ismli muhojir. Ramazon iymon mustahkamligi va ruh kuchining sinovidir. Bu yilgi vaziyat esa Rossiyadagi musulmonlarning qanchalik hamjihat ekanligini ham ko'rsatib berdi. Ramazon oyi davomida zakat, dom davrati, saxovat kabi fondlarning faoliyati faollashdi. Vmesti tvorim dobro, korzina Ramadana, vazlibi blizhnego kabi yangi loyihalar ishlay boshladi. Ko'plab faol migrantlar va blogerlar birlashib, og'ir vaziyatga tushib qolgan migrantlarga yordam aksiyalarini boshlab yubordilar. Dom davrati xayriya fondi ta'sischilaridan biri Dinara Sadirdiyevaning bizga aytishicha, tashkilotga yordam so'rab murojaat qilayotganlarning eng katta qismi O'zbekistonlik mehnat muhojirlaridir.
Karantin paytiga to'g'ri kelgan Ramazon oyida yordamga muhtojlarning murojaatlari asosan telefonlar va ijtimoiy tarmoqlar orqali qabul qilinayotgan bo'lsa, iftorliklarni ehson talablarga yetkazib berishda dastavka usullari ish beryapti. Fondlarning ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida tashkilotchilar tomonidan ko'rsatilayotgan yordamlar video hisobot shaklida berib borilmoqda. Rossiyaning ko'plab hududlarida bugungi vaziyat hisobga olinib, imomlarning maslahatiga ko'ra islomning yana bir arkoni zakot berilishi ham Ramazonning ilk kunidan boshlab yuborilgan. Rossiya musulmonlari diniy birlashmasi rahbari muftiy Albir Kurganov esa musulmonlarning zakot berishini Ramazondan oldin e'lon qildi. Biz Ramazonni kutmaslikka qaror qildik. Zakotni oldindan bera boshladik. Muhtojlar ko'p. Migrantlar yeyishga ovqati, ichishga suvi yo'q odamlar oz emas. Ular musofirlar toifasiga kiradi. Chunki ayni paytda uyiga keta olmaydi. Ularga ham yordam ko'rsatish kerak. Imomlar og'ir vaziyatga tushib qolgan birodarlarimizni hozirgi vaziyatda qo'llashni, qarzlaridan kechishni, ijara narxlarini pasaytirishni so'rashmoqda, deydi muftiy Albir Kurganov. Rossiya musulmonlari karantindagi Ramazon oyini shunday hamjihatlik bilan o'tkazishmoqda. Diniy ulamolar oldida bitta masala turibdi. Ramazon hayitini ham munosib o'tkazish. Bu haqda gapirishga hali vaqtli, ammo hamma narsaga tayyor turish kerak deyishmoqda din peshvolari. Agar vaziyat yaxshi tomonga o'zgarmasa, hayit namozi ham jami masjidlaridan onlayn translyatsiya qilinishi mumkin. Darvoqe, Ramazon oyida Rossiya musulmonlarining internetdan bu qadar unumli foydalanayotganliklarining asosi mamlakatda internet tezligining yaxshiligi va internet narxlarining hamma uchun cho'ntakbop ekanligidir.